Aka, xudo xohlasa, 6000 ga baraka. Baraka, Inshaalloh. baraka. Подписчик lar nomidan videoga bitta layk bossa beramiz, bo'lmasa bermaymiz, to'g'rimi, aka? Shunaqa. Mani kuzatib borasizmi o'zi? Ha, kuzatib boraman. Joningiz Shuning uchun sog' bo'lsin. keldimda. 2024 Damas, заводской holatda, bitta шумка bo'lgan ekan, a? Шумка bo'lgan, ha. Gazi bor ekan. Gazi bor. Генеральный berasiz? Генеральный beramiz. Bo'ldi, berasiz endi, aka. Hop. U 500 dollar, 600 dollarga olib qo'yib beradi, to'g'rimi, aka? Ha, shunaqa. Joningiz sog' bo'lsin, aka. Gazi bor, 42 ming yurgan ekan. Orqa крыло ni keling, operator, shu relsni tagida deyapsizmi краска? Nari tomon, o'ng tomonda. A, nari tomondan. Ha. Bo'ldi, bu tomonda rels tagida краска si bor ekan. И keyin bagajda пятно mi yo полный mi? Yaxshi. Bagajda bagaj краска. Bagaj краска. Bo'ldi, ichiga o'tmaganmi? Yo'q, endi mana bu tagiga tekkanda, mana buni sal Paneliga. Aralashgan, ha, paneliga aralashgan. Bo'ldi. Xo'p, sizlar uchun 6000 dollarga baraka qilib, videoga обязательно layk bosib yuborasizlar. Boy akalarim, jonlar sog' bo'lsin, sizlar uchun ishlashda davom etamiz. Aynan siz ham sotmoqchi bo'lgan mashinangiz bo'ladigan bo'lsa, arzon birovga murojaat qilsanglar, tez va oson sotib beramiz. Hammasi sog'liqdan biz sababchimiz. Bosinglar.